Assalomu alaykum, Mental Uch kanalining hurmatli obunachilari. Hammalaringizga Allohdan barakali kun tilagan holatda bugungi videoroligimiz boshlaymiz. Bugungi videoroligimiz Farg'ona viloyati Oltiariq tumani Fayzobod qishlog'idan bo'ladi. Mana shu yerda mana Xudo xolasa, hop, 2 gektar joyga ekilgan makka jo'xorilarimiz bor. Silos uchun tayyor mana Xudo xolasa 100%, 95% dan ortiq mana. Mana shu holatga kelgan. Kakraz mol yeb hazm qiladigan darajada. Xo'p. Jaguar kombaynni urib beriladi. Agar zarurlaradigan bo'lsa, vodiy bo'ylab dastavka qilib beriladi. Narxlarini turgan joyida, xo'p, 700 so'm dastavkasiga qarab kelishaveramiz. Xudo xolasa, holatlari juda ham dahshat. Hech qanaqangi mana har bittasida bittadan ikkitadan konkretni bor. Unaqali chilta don olingan makkalar mana. O'g'il bola haqiqiy mol esa ozuqa bo'ladigan holatda mana. Sutqatiq bo'lib, haqiqiy topida mana. Kim ko'rayotgan bo'lsa, endi silos bilan silos farqi bor-da, ko'pchilik hozir dumbilini olib, shu donani olib sotib olyapti. Bunda mana hammasi o'zlarining kesalarini ko'rasizlar. Agar ishqozlar bo'lsa, shu ekranda nomerlariga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Jaguar kombaynda urib, chiroyli qilib anaqa qilib beriladi. Videolar yoqsa like bosib, chorva ishqozlariga podrisa qo'yinglar. Mana qala siloslarda o'qitib yurgan odamlar bor. Sog' bo'lasizlar.